Assalomu alaykum. Toshkent telekanalida Vaqt informatsion dasturi dastlab xabarlar haqida qisqacha. Obod mahalla dasturi. Muammolar ko'p, ijobiy siljishlar ham ko'zga tashlanmoqda. Halol belgisi. Xizmat ko'rsatish va ishlab chiqarish tarmog'iga shu nomdagi yangi standart joriy qilindi. Noqonuniy va sifatsiz dori-darmon vositalari sotuviga chek qo'yildi. Shuningdek, dasturimizdan xorij xabarlari va sport yangiliklari ham o'rin olgan. Obod mahalla dasturi doirasida Toshkent shahridagi mavjud real vaziyat o'rganilmoqda. Shu bilan birga natijalardan kelib chiqib, keng obodonlashtirish ishlari ham boshlab yuborildi. Muxbirlarimiz joylardan hikoya qilishadi. Sulton suyagini xo'rlamas. Nazarimda ushbu maqol lug'at boyligimizdan, aniqroq amalimizdan chiqib ketmoqda. Buni Ro'zmat Sobirovning ayanchli hayoti ham isbotlab turibdi. Olmazor tumani Qoraqamish 2-4 dahasi 59-avoy 1-chi xonadon boloxonasining tagidan 15 yildan beri qo'nim topib kelayotgan Ro'zmat Sobirovning tepasida ukasi yashaydi. Akasining ichkilikka mukkasidan ketganini ro'kach qilgan uka shunday chora ko'rishga majbur ekanini bayon qildi. Bemalar kirib yashasin, manki yashamasin demaydi. So'kinadi, bosh qiladi. Uyda ayollar bor. Ishla. Odamga o'sha yasha deyman. Yashamaydi, o'zi chiqib yotib oldi mashdi. Men nima qilishim kerak? Qo'ni qo'shnilar ham norozi. Oka-oka urushadi. Bu zo'r chiqib meni podvalga haydab qo'yibdi. 15 yil bo'ldi podvalda yashaydi. Bu podvalda tualet kerak, yuvinish kerak. Biz chidab o'tiribmiz shuncha yildan beri. Sasirga. Qo'shnimdan bir rosa qilib yashash kerak deb indiyotganimiz yo'q. Nima sababdan bu holatga profilaktika inspektori, mahalla raisi ko'z yumib kelmoqda? Avvallari o'zga millat vakillari orasida qarindoshini uydan chiqarib yuboribdi degan gaplarini eshitar edik. O'zbekmasda der edik. Endichi, o'zbek o'z jigarini bunchalar xo'rlab tursa, nima deyish mumkin? To'g'ri, Ro'zmat Sobirov ichkilikka mukkasidan ketgan, aqli hushi joyida emas deylik, lekin inson qadri shu bo'ldimi? Ba'zilar hatto itiga ham ravo ko'rmaydigan joyda odam balosi xoruzorlikda yashab kelsa-yu, bunga na jigari, na qo'ni qo'shni, na mahalliy mutasaddilar e'tibor qaratsa, axir jinday mehr bermoq odamni hayotga bo'lgan umidini uyg'otishga sabab emasmi? Qo'lim och. Qavasi dorni kesibdi-ku. Yesa 30 kishi topolmayapti. Istiqbol mahallasi 3-chi ko'p qavatli uy 6-chi xonadon. Bu yerda 1940-yilda tug'ilgan Galina Yarnyeva nogiron o'g'li bilan istiqomat qiladi. Uydagi sharoit haqida gap ketganda, qishloqdagi og'ilxona ham yaxshiroq ko'rinadi. Qiziq, 21. asrda Toshkent shahrida elektr tokisiz yashaydiganlar ham bor desangiz hech kim ishonmaydi. Ammo bu xonadon sohiblari yillar davomida sham shulalarida tunni o'tkazaverishgach, qo'lbola qilib elektr simini o'g'rincha ulab olishibdi. Onaxon to'yib ovqat yemaganidan ayanchli holga tushib qolgan. Bu muammoga yechim topadigan mart bormi? Atametovlar oilasi. Universitet mahallasi Farobi 355 manzildagi xonadon umumiy maydoni 4 sotix bo'lib, kadastr hujjatida 3ga bo'lingan. Bu yerda 30 jon, ya'ni 5 oila, 2 nafar nogiron bolalar ham istiqomat qilishadi. Oilaning birida 17 kishi yashaydi. Ular qanday sharoitda umrguzaronlik qilayotganini tasvirda ko'rib turibsiz. Mazkur oilaga arzon uy joy kerak. Kredit deyshyapti de, boshlanishiga 30 million, 40 million. Bizda naqa mablag' yo'q. Kreditsiz berishsin va boshlansin, mana berishmasin. Yog'ini oyma-oy to'lashga bizga ko'tariladi, lekin boshlanishiga naqnavo bizni ko'tarmayapti, tushunasizmi? Tumandagi 18-chi oilaviy poliklinika 7 mahalla 33 ming aholiga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Bosh shifokorning so'ziga ko'ra, qamrov juda katta, qo'shimcha bino zarur. Poliklinikamiz Mirzo Xolib ko'chasida joylashgan, 2012-yilda qurilgan yangi poliklinika, 2 etajli, lekin poliklinikamizning hajmi juda ham kichkina. Bu borada biz yuqori tashkilotlarga bir necha marotaba murojaat qilganmiz, tuman hokimliklariga, shaharga, tuman tibbiyot birlashmasi, sog'liqni saqlash bosh boshqarmasiga investitsiyaga dasturiga yangi bino qurilishi rejaga kiritilishi kerak edi. Bugungi kunda rejaga kiritilgan, kiritilmagan hali aniq bilmayman. Aholini talabidan kelib chiqqan holda buni aytmoqchimanki, poliklinikamiz juda ham kichkina hajmda qurilgan. Bitta xonada shu 3ta 4ta shifokorlari tibbiy xizmat ko'rsatadi. Istiqlol mahallasi 3-chi ko'p qavatli uy ro'parasidagi bolalar o'yingohi ta'mirga muhtoj. Qariyalar dam olishi uchun esa hech qanday sharoit yo'q. Boz ustiga uy oldidan katta anhor oqib o'tmoqda. Atrofi o'ralmagan, qirg'oqlari chiqindilar uyumi bilan to'la. Jinoyat uchun tayyor joy desa ham bo'ladi. Xudo ko'rsatmasin, birov suvga tushib oqib ketsa, hech kim bilmaydi. E'tiboringizni yuqori Beshqo'rg'on mahallasidan o'tgan Koshona ko'chasidagi mana bu chuqurga qaratmoqchimiz. Uning tagidan zovur o'tgan. Zovur orqali yog'ingarchilikdan yig'ilgan suv chiqib ketishi lozim, ammo uning ichi axlat uyumlari
Zavr ustidan odamlar uy joylar qurib olish oqibatida suv chiqib keta olmayapti. Natijada hamma uylar zaxlagan, mashinaning sharoiti. Necha yildan harakat qilamiz. Hali ish oxiriga yetib borgancha yo'q. Olimpiya mahallasining katta avtomobil halqa yo'li bilan tutash joyi, ya'ni tuman elektr tarmoqlari korxonasiga qarashli yuqori kuchlanishli elektr transformatorlar joylashgan 6 gektar keladigan hududga obodonlashtirish bo'limi tomonidan tumanning butun chiqindilari keltirib tashlangan. Bu yerdan Qoraqamish kanali oqib o'tadi. Kanal ham chiqindilar uyumi bilan to'la. Ishchilar chiqindilar ichida bamayli xotir ovqatlanib o'tirishibdi. Ularning ishi kesilgan daraxt shoxlarini saralash, keragini sochishga shaylashdan iborat ekan. Atrof muhit ekologiyasi bilan esa hech kimning ishi yo'q. Biz tuman obodonlashtirish bo'limi boshlig'i Dilshod Bekbo'tayevni manzaraga izoh berishi uchun bir necha bor voqea joyiga chaqirdik. U gapimizni pisanda ham qilmay, telefonni o'chirib qo'ydi. 1980-yilda tashkil topgan Olmazor tumani Ibrohim ota mahalla hududida 23 ta ko'p qavatli va 203 ta xususiy hovlilar joylashgan bo'lib, ularda jami 4155 nafar aholi istiqomat qiladi. Aksariyati ta'mir talab, ayrimlari hatto avariya holatiga kelib qolgan uylar, beqarov qolgan mahalla hududi. Obod mahalla dasturi sabab bugun qayta tug'ilmoqda desak mubolag'a bo'lmaydi. Bundan qariyb bir hafta ilgari boshlangan obodonlashtirish ishlari doirasida ko'p qavatli uylar kapital ta'mirlanmoqda. Mahalla hududi obodonlashtirilmoqda. Yon atrof chiqindilardan tozalanib, yoritish moslamalari soz holga keltirilmoqda. O'zgarishlar mana ko'ryapsiz, hamma yerda qayta qurish, mana xudoga shukr, obod mahalla bo'yapti. Bugun mahalla hududini katta qurilish maydoniga qiyoslash mumkin. Bu yerda ta'mirlash ishlaridan tashqari yangi ko'p qavatli uylarni qurish uchun ham ilk qadamlar tashlangan. Ushbu yangi uylardagi xonadonlarni mahallada buzilishi rejalashtirilgan uy va hovlilarda yashovchi aholi o'rtasida taqsimlash ko'zda tutilgan. Tez orada mana shu tuproq uyumlari o'rnida bolalar maydonchalari, avtomobillar uchun turargohlar, shipon va dam olish hududlari barpo qilinadi. Ana shu kabi yangiliklar bilan mahalla aholisini yaqindan tanishtirish maqsadida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i va Olmazor tuman hokimi ishtirokida ochiq muloqot o'tkazildi. Muloqotda shuningdek aholining taklif va murojaatlari ham tinglanib, ularga ijobiy yechim topish yuzasidan ko'rsatmalar berildi. Qayd etish lozim, mahallaning bugungi kuni voqealarga boy o'tdi. Kunning birinchi yarmida boshlangan ishlarning xayrli bo'lishini niyat qilib, qurbonlik keltirildi. Bundan tashqari bolalarning yozgi ta'til kunlarida maroqli tashkil etish maqsadida mahalladagi 3 yoshdan 15 yoshgacha bo'lgan o'g'il-qizlar Ashxobod madaniyat va istirohat bog'iga taklif etildi. Shu kuni ular uchun bog'dagi attraksionlar bepul xizmat ko'rsatdi. Har xil attraksionlar bor ekan. O'rtoqlar bilan keldi. Bir so'z bilan aytganda, Ibrohim ota mahallasida bo'layotgan o'zgarish va yangilanishlardan aholi mamnun. Chunki ozodalik insonga xos xislat. Tozalik, tartib bo'lgan joyda esa baraka bo'ladi. Ish unadi, kayfiyat ko'tariladi. Obod mahalla dasturidan ko'zlangan eng asosiy maqsad ham ana shundan iborat. Buyuk Britaniya bosh vaziri Tereza May Brexitning parlamentdagi tanqidchilariga nisbatan g'oliblikni qo'lga kiritdi. Yengil mag'lubiyatga uchragan Britaniya quyi palatasi Yevropa ittifoqidan chiqishlari bo'yicha muzokaralarni kuzatishga imkon beradigan o'zgartirishlarni rad etgan. Munozaralar doirasida adliya vaziri Filippi Li iste'foga chiqdi. Li Brexitga nisbatan hukumatning yondashuvi va biznesga zarar yetkazishini aytib o'tgan. Shuningdek, Yevropa ittifoqidan chiqish tartibi to'g'risida referendum o'tkazishga chaqirgan. Singapurda bo'lib o'tgan sammitdan so'ng Koreya Xalq Demokratik Respublikasi va Amerika Qo'shma Shtatlari hamkorlikda qo'shma harbiy mashqlarni muhokama qildi. Ma'lumotlarga ko'ra, ular hali hamkorlik bo'yicha tegishli topshiriqlar olishmagan. Biroq AQSh prezidenti Donald Tramp Shimoliy Koreya rahbari Kim Chen In bilan bo'lib o'tgan muzokaralardan so'ng bu haqida gapirib o'tgan. Tramp bu AQSh manfaatlariga muvofiq ekanini va Koreya yarim orolining va'da qilingan yadroviy dasturi evaziga kelishuvlardan biri bo'lishi mumkinligini ta'kidladi. Pxenyan Janubiy Koreyadan AQSh qo'shinini olib chiqishi yadroviy quroldan voz kechish uchun asosiy shartlardan biri. Biroq mutaxassislar ta'kidlashlaricha yarim orolda yadroviylashtirish istiqbollari hali ham noaniq. Poytaxtimizda halol belgisi ostidagi tovarlar bozorini rivojlantirish imkoniyatlari va muammolarga bag'ishlangan muloqot tashkil etildi. Hozir shu haqda. Jahon bozorining deyarli 20% halol standarti ulushiga to'g'ri keladi. Demak, bu juda katta bozor. Shu bois eng avvalo bu standart, uni qo'llash tartibi qoidalari bilan biznes vakillarini tanishtirish dolzarb masala hisoblanadi. Poytaxtimizda tashkil etilgan anjumanda halol standartining mazmun-mohiyati, uni qo'llash bo'yicha jahon tajribasiga to'xtalib o'tildi. Halol mahsulot va xizmatlarni sertifikatlashtirish to'g'risida bir nizom loyihasini ishlab chiqdik. Qanaqa tartibda sertifikatlashtiriladi?
Bu holatda o'z o'rinda diniy qo'mita, O'zbek turizm qo'mitasi Rustan agentligi bevosita birga hamkorlikda ishladi bu bo'yicha. Halol standartda uning talablari asosida mahsulot ishlab chiqaruvchi yoki xizmat ko'rsatuvchi korxona uchun millionlab salohiyatli xaridor va mijozlar deganidir. Bunga halol belgisi ostida ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarga bo'lgan talabning oshib borayotgani zamin yaratmoqda. Halol turizm industriyasining yillik hajmi bugungi kunda 151 milliard AQSh dollariga teng bo'lsa, 2021 yilga borib bu ko'rsatkich 243 milliard AQSh dollariga yetishi hisoblab chiqilgan. O'zbekistonda bunday xayrli ishga qo'l urilgandan juda mamnunmiz. Agar biz halol standartiga javob beruvchi mahsulotlarni ishlab chiqarishni yo'lga qo'ysak, o'zimizni O'zbekiston xalqi ham 32.2 million aholimiz bor. O'zimizni xalqimiz ham, uni aksariyati musulmonlar. Nafaqat o'zimizni xalqimiz, balki chet ellardagi boshqa mamlakatlarga ham halol standarti ostidagi mahsulot chiqarilgan mahsulotlarni eksport qilish imkoniyati tug'iladi. Ishtirokchilar tomonidan bildirilgan fikrlarga ko'ra, O'zbekistonning jahon halol bozoriga kirib borishiga yordam berishi mumkin bo'lgan asosiy omil bu xalqimizga xos bo'lgan oziq-ovqat sanoati va xizmat ko'rsatish sohasidagi qobiliyati, salohiyatidir. Bu sohalarda mutaxassislarimizning ko'pligini inobatga olib, xizmatlar eksportini yo'lga qo'yish maqsadga muvofiq. Bundan tashqari hozircha muammo bo'lib turgan halol industriyasi shartlarini yaxshi o'rgangan texnologlar va tibbiyot sanitariya yo'nalishi bo'yicha mutaxassislarni tayyorlash, ularni ishlab chiqarish vositalari, bino va inshootlar, uskunalar va hatto yuvish vositalariga qo'yiladigan talablar bo'yicha bilimlarni oshirish zarur. Chirchiq shahridagi tibbiyot kollejida innovatsion texnologiyalar ko'rgazmasi haftalik bo'lib o'tmoqda. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Kasb-hunar kollejlari bitiruvchilarining ilg'or g'oya va biznes loyihalarini qo'llab-quvvatlash orqali ularni tadbirkorlik faoliyatiga keng jalb etish, istiqbolli ezgu tashabbuslarini amalga oshirishlari yo'lida ko'maklashish. Yoshlar innovatsion haftaligi o'zida ana shunday ezgu maqsadlarni qamrab oldi. Biznes g'oyamni asosiy maqsadim, ya'ni men tikuv sexini tashkil etish, ya'ni shunday tikuv sexlarini tashkil etish va aholini, ya'ni shaharda 20 dan ortiq ish o'rinlarini yaratish, imkoniyati cheklanganlarni ish bilan ta'minlash. 122 ta kollejlarimizni bitirayotgan 34 mingdan ortiq o'quvchi yoshlarimizning bilimlarini namoyon etish hamda ish beruvchi korxonalar tomonidan munosib kadrlarni tanlab olishga shart-sharoit yaratish maqsadida mazkur tadbir tashkil etildi. Shuningdek, o'quvchi yoshlarimizni egallagan bilimlarini o'zida misol uchun ishonch hosil qilish va hamda katta hayotga qadam qo'yishida, ya'ni bugungi tadbirimiz orqali o'zini namoyon etib berish ko'zda tutilgan. Bugungi bitiruvchi ertangi xodim. Malakali va bilimli kadrlarga esa hamma joyda talab kuchli. Tadbir doirasida o'quvchilar o'rgangan kasb-hunarlari asosida o'zaro bellashdilar. Respublikamizda aholi salomatligini muhofaza qilish, tibbiyot va dori-darmon vositalarini ishlab chiqarilishi hamda savdosini takomillashtirish bo'yicha sezilarli ishlar olib borilmoqda. Biroq ba'zan mo'may daromad topish maqsadida inson salomatligidagi bebaho ne'matdan shaxsiy manfaatini ustun qo'yayotgan shaxslar ham uchrab turibdiki, ularning qonunga zid bo'lgan faoliyatiga huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir jarayonida chek qo'yildi. O'tkazilgan tezkor tadbirda fuqaro Farida Alimovaning dori vositalarini qonunga zid ravishda muomalaga kiritayotgan faoliyati fosh etildi. Gap shundaki, u tegishli tartibda davlat ro'yxatidan o'tmasdan o'z uyida noqonuniy ravishda dorixona tashkil etgan. Tadbir yakunida undan hech qanday hujjatlarga ega bo'lmagan, turli xil turdagi chet davlatlarda ishlab chiqarilgan dori vositalari va tibbiy buyumlar daliliy ashyo sifatida olib qo'yildi. O'tkazilgan tezkor tadbirda tumanning Boytepa mahallasida yashovchi fuqaro Farida Alimova tegishli tartibda davlat ro'yxatidan o'tmasdan va litsenziya olmasdan o'z xonada dorixona tashkil qilib, noqonuniy ravishda dori-darmonlarning savdosi bilan shug'ullanib kelayotgani aniqlandi. Tadbir jarayonida u tegishli hujjatlarga ega bo'lmagan dori-darmon vositalarini sotayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Tekshiruv yakunida undan chet davlatlarda ishlab chiqarilgan 423 xil turdagi 4466 dona dori-darmon vositalari daliliy ashyo sifatida olindi. Mutaxassislarning sifat kafolati haqidagi xulosasi ham kishini tashvishlantirmay iloji yo'q. Chunki ashyoviy dalil sifatida olingan dori-darmonlarning kimyoviy tarkibi maxsus laboratoriya tekshiruvidan o'tkazilganda ularda inson hayoti va sog'lig'i uchun xavfli bo'lgan kimyoviy birikmalar borligi ma'lum bo'ldi. Departament xodimlari aniqlagan qonun buzilish holatlari bo'yicha shu xonadonga keldik. Bu xonadonda antisanitariya holatlari kuzatilyapti. Shu antisanitariya holatida saqlanayotgan dorilar aniqlandi. Buni antisanitariya holati temperaturalar to'g'ri kelmaydi. Bu saqlanishi dori buzilib,
inson sog'lig'iga xavf soladigan sharoitga yetib kelgan. Mazkur dori vositalarini ko'zdan kechirib beixtiyor dilingizdagi tilingizga ko'chadi. Axir odamda insof diyonat bo'lishi kerak-ku. Xo'p, odamlarga dori darmon sotish evaziga tirikchilik qilib, oila tebratayotgan ekansan, nega buni belgilangan qonun va tartib tamoyillariga amal qilgan holda bajarmaysan degan kishida haqli savol tug'ilmaydimi? Xonadonimda dori sotardim, qon qo'shligi departament xodimlari ishlashdi. İşimden asus tamam. Hujjatlarsiz, qolaversa sifatsiz dori vositalarining savdosi bilan shug'ullangan huquqbuzar qonun oldida javob berishga to'g'ri keldi. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi lavha edi. Voqea hodisalar tafsilotini biz bilan Vaqt axborot dasturida kuzatib boring. Yana ko'rishguncha salomat bo'ling.